Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz yurtdoshlar va dindoshlar. Biz o'zbekistonlik talabalarmiz. Hozirda biz Yordaniya davlatida Amman shahrida shariat yo'nalishi bo'yicha o'qiymiz. Va hozirda bu davlatda o'zbekistonlik, qirg'izistonlik, qozog'istonlik va boshqa ko'p davlatlardan kelgan talablar o'qishadi. Va shu talab va talabalar orasida o'zbekistonlik bir qizimiz oilalik bo'lib turib, qiyin sharoitda, ya'ni universitetdagi o'qish, imtihonlar bilan birga bo'lib, yosh chaqalog'i bilan shunday bir qiyin vaziyatda 2 oy mobaynida Qur'onni Karimni to'liq yod olishga muvaffaq bo'ldilar. Bu qizimizni 2 oyda yodlaganlariga juda ko'p arablar va boshqa davlatlardan va O'zbekistondan bo'lgan yoshlar talabalar qiziqqanliklari uchun hozir biz shu talaba qizimiz bilan ozgina suhbat qilmoqchimiz. Bu qizimiz shu arab davlatiga o'qishga kelganlar va bu yerda avval o'qishlarini universitetda Abu Hanifa yo'nalishida boshlaganlar. Hozir mana Qur'onni yodlab bo'lib ustozlaridan tajriba olgani, buni o'zbek tilida biz O'zbekistonda buni shajara deb aytishadi. Arab tilida sanat muttasil deb aytiladi. Bu narsa shu payg'ambarimiz davrlarida albatta avval Qur'on Karim payg'ambarimizga nozil bo'lgandan keyin payg'ambarimiz sahobalarga o'rgatgan, keyin sahobalardan qaysi sahobaga, keyin qaysi tobi'in shunday qilib hozirgi kunimizgacha kelgan va qiyomatgacha davom etadi bu spiska. Shuni oldilar o'z ustozlaridan. Buni har bir Qur'onni yodlagan qori o'z ustozidan oladi, agar ustozida bo'lsa. Bu narsa O'zbekistonda uncha ko'p rivojlanmagan, lekin arab davlatlarida bor. Keyin bundan oldin qoriya qizimiz bunday san'at olganlar. Bu ijoza deb aytiladi. Ijoza bu prosta faqat Qur'onni shunday xatosiz tajvid bilan o'qib chiqqani uchun beriladi. Bu ham bir ustozning oldida o'sha Fotiha surasidan to Nas surasigacha o'qiladi. Shunda ijoza beriladi. Va shu ikkita narsani olganlar diplomni shu qizimiz bilan inshaalloh suhbat qilsak. Marhamat. Assalomu alaykum Shahnoza opa. Suhbatimiz boshida bizga o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Aleyküm assalam, ben ismim Şahnoza Babacanova, O'zbekistonlikman. Yaşım 26'da, oilaliman. Sizga birinchi savolimiz, siz juda qisqa muddatda, ya'ni 2 oy mobaynida Qur'on Karimni to'liq yod olganingizga ko'p insonlar, talabalar juda qiziqqanligi bo'yicha sizga bilan suhbat qilishga qaror qildik va o'sha eng muhim bo'lgan savollarni so'ramoqchimiz. Masalan, ba'zi bir qorlar bir hujraga kirib, hamma ishini tashab turib, 2 yil, 3 yil, hattoki 4 yil, 5 yilga qorlik Qur'onni yodlab tugatishga cho'zilib ketadigan vaqtda yodlanadigan narsa. Lekin siz buni oila sharoitida, yana universitetdagi o'qishlar bilan bo'lib 2 oy mobaynida yodlaganingizni ko'p arablar va o'zbekistonlik va boshqa davlatlik bo'lgan talabalarni hayron qoldirdi. Ya'ni sizga birinchi savolimiz o'zi shu qubuq Qur'onga va islom diniga bo'lgan ilmga qiziqishingiz qachon paydo bo'lgan va buni sababi nimada? Qur'onga qiziqishim, ilmga qiziqishim yoshligimdan bor. Biz oilaviy ota-bobolarim ham hammalari ziyoli olimlar bo'lgan. Bizda yoshlikdan, kichkinaligimizdan islom tarbiyasi bilan katta bo'lganmiz. Alhamdulillah. Uyda ota-onam eng boshidan bizni namozga, Qur'onga, islomga da'vat qilib, chiroyli tarzda bizi tarbiyalab, islom bo'yicha
kichkinaligimdan menda shu inshaalloh doim duo qilganman, Allohim menga nasib qilgin ilm o'rganishlikni, islomni yana ham chuqurroq o'rganib, uni o'rgatishlikni, Qur'onni, Allohning kalomini yodlashligimni nasib qilgin deb men kichkinaligimdan orzu niyatim edi. Mana alhamdulillah Alloh nasib qildi. Qancha shukr ham qilsam ham kam. Albatta, keyingi savolimiz shu sizni o'z boshida kim o'zi o'qitgan bu yo'nalishda, masalan, Qur'onga qiziqishingiz boshlanganda avvalgi ustozlaringiz kim bo'ldi? Yoki mana o'zingiz aytayapsiz, oilaviy sharoitimizda hammamiz diniy edik, hammamiz ilmimiz bor edi. Shunda o'z oilangizdan birinchi ilm olishni boshlaganmisiz yoki birorta o'qituvchi qo'lida va ustoz qo'lida boshlaganmisiz? Ustozlaringiz haqida gapirib o'tsangiz. Birinchi oilamda o'zim ota-onamdan o'rganganman. Birinchi ustozim ota-onam bo'lishgan. Ular harflarni, arab harflarini o'rgatib, ularni o'qishi, bir-biriga qo'shib bo'lgan, lekin keyinchalik turmush qurgandan keyin turmush o'rtog'im qorilar ular o'rgatdilar. Nuqson joylarim bo'lgan joylarni ular to'g'riladilar. Keyin biz Yordaniyaga o'qishga kelganimizda, xo'jayinim o'zi aslida Yordaniyada o'qiyotgan davrlarda turmush qurgandik. To'ydan keyin bu yerga kelganimizda ham bular dars bilan ko'pincha mashg'ul bo'lib qolganlarda ustozga bordim. Bu yerda ham arab ayol o'qituvchilardan ko'p, masalan, har xil yo'nalish bo'yicha har bir o'qituvchini o'zining yo'nalishi bor. Bu yoqqa kelganda birinchi ismlari Vijdon bo'lgan. Arabchada vijdan deyiladi. U kishi menga yana boshidan boshlab tajvidlar bilan o'rgatganlar. Undan keyingi o'qituvchim 2 yildan keyin menimcha ikkinchi o'qituvchiga bordim. Oldingi o'qituvchim ko'chib ketganligi sababli ularning ismlari Oysha edi. Aisha. Ulardan oldim. Qur'onni itqon bilan, tajvid bilan o'qishlikni, shunchaki xatosiz o'qishlikni. Yodlash ko'p paytda menga ruxsat bermadilar, senga hali bor deb. Bu arablarda qachonki Qur'onni umuman xatosiz o'qishni boshlasang, o'shandagina ustozlar senga yodlashga ruxsat beradi. Shunaqa qilib men 4 yil o'qib yurdim. Uyda xo'jayinimlarga dars topshirib, ulardan dars olib yurdim. Qur'onni yodlashlikni men doim duo qilib Allohdan so'rardim. Xo'jayinimlar bu yerda eng katta rol o'ynaydigan narsa turmush o'rtoqqa ham bog'liq ekan. Ba'zi bir turmush o'rtoqlar bor, ayoliga nima bermaydi, ilhom bermaydi yoki shijoat bermaydiki, sen shuni o'qigin, shuni qildingmi, uni qildingmi deb. Mani xo'jayinimlar, turmush o'rtoqlar, ulardan mendan roziman. Qanday ularni haqlarini ado qilishni ham bilmayman. Ular doim menga Qur'onni yodlagin, yodla, tezroq harakat qil vaqtinda. Menga doim nima berib turganlari shu xo'jayin tarafdan bo'lgan ko'proq. Shu koronavirus sababli karantinga kirganimizda shu bo'sh bo'lganda hozir darslar hammasi onlayn deb qoldilar. Bu narsaga keyin bitta asosiy katta sababni ham bo'lgani men shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rgandim. Inshaalloh. Shu Qur'onni boshlashimdan 2 oy oldincha ko'rgandim. Unda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, bitta qiyinchilikdan keyin ikkita osonchilik bor dedilar. Har kimga ham bu bunaqa payg'ambarimizni ko'rishlik nasib qilmaydi, menga nasib qildi, alhamdulillah dedim. Bundan keyin bilmadim, qandaydir ilhom keldimi, shavq keldimi, Allohdan qandaydir berildi.
Yatlayman dedim, başlayman dedim. Bir ayda 15 para, ikinci ayda yine kalıyor 15 para niyatlar. Tükettim elhamdülillah. Yani her günü 10 sayfadan yatlayınız. Evet, her günü 10 sayfadan yatladım. Yatlaş, şimdi bu her bir aşağı insan bu. Her kıl yatlarken de adamın zihnine bağlıken, Allah'tan verilen ilhamge, açık zihnine bağlıyken. Elbette. Zihin, birinciden insanda zihin, yani Allah'tan verilen hidayet, görüşenlerse rızk bulup, Kur'an rızk bulup verilse, insan yatlayarken. Ken Kur'an'da yatlaşlıkta kıyınçilik kurmadım. Judayam oson bo'ldi yodlashlik. Chunki turmush o'rtog'im menga o'zlar yodlagan tarzda oson. Men endi kunda 10 sayfa yodlaganimda u 10 sayfani yodlab, ertasi kuni uni takror topshirib, yangi 10 sayfani topshirardim. Mana shunaqa bo'lib osonlik bilan 2 oyda bitirdim. Yani sizning qoriya bo'lishligingizda sizga eng katta yordam bergan sizning ustozingiz va sababchi insoningiz bu sizning turmush o'rtog'ingiz. To'g'rimi? Endi hozir O'zbekistonda va butun olamda barcha musulmonlar o'ylashadiki, Qur'onni yodlashlik bu juda qiyin ish. Ya'ni uni to'liqligicha 30 porani yodlashlik ular xayollarida juda qiyin ish. Endi siz Qur'on yodlashda o'zingizda bo'lgan qiyinchiliklar, ya'ni oilaviy sharoitda bo'lib turib, yosh bolangiz bo'lib turib va universitetdagi o'qishlar, elektroniy ta'limotlar, imtihonlar bilan bo'lib turib, Qur'onni yodlashda bo'lgan qiyinchiliklaringiz va uni yodlashdagi uslubiyatlar va yodlamoqchi bo'lganlarga maslahatlaringiz, shular haqida bir to'xtalib o'tsangiz, o'zbekistonlik va boshqa davlatlik dindoshlarimiz shu maslahatlardan bir o'zlariga xulosa chiqarib, bir ishtiyoq paydo bo'lib, balki ular ham yodlash harakat qilishni boshlashar. Avvalambor Qur'onni yodlashlikda avvalambor Alloh taolo har bir Qur'onga muhabbat qo'ygan insonlarga Qur'onni yodlashlikni nasib qilsin. Qur'onni yodlashlikda birinchi insonning o'zida ishtiyoq bo'lishi kerak, havas bo'lishi kerak. Keyin u narsani iroda kuchli bo'lishi kerak. Qur'on yodlash oson demayman men. Qur'on yodlashni o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Masalan, meni vaziyatimda 3 ta farzand, turmush qurgan ayolning uy ishlari bo'ladi, erining xizmati bo'ladi, yana universitet o'qishlar onlayn, bu yerda o'zingiz ham bilasiz. Har oy oxiri bizda imtihonlar bo'ladi. Arab tilidagi imtihonlarni topshirish, uni yozmak topshirish juda qiyin. Shularni hammasi bilan vaqt ajratib, qanday men o'zim ham bu narsaga hayronman. Alloh taolo tarafdan berilgan narsa, avval bu narsa payg'ambarimiz tarafdan menga bashorat bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi tarafdan bu Alloh taolo menga bergan buyuk, eng katta ne'matidir. Bilaman. Endi Qur'onni o'qishlikni eng yaxshi vaqti bu bomdod namozidan keyingi toza zehnga yodlashlik. Albatta. Toza zehnga yodlashlik. U yodlagan har bir oyatini 3-4 martadan qayta-qaytadan o'qishlik. Shunday qilib har bitta oyatini bir-biriga ulab ketib bitirgandan keyin o'sha sayfani yana qaytadan 3-4 martadan o'qishlik. Bu narsa ko'p vaqt olmaydi. Zihnga ham bog'liq. Birovlarning zihnlari juda zo'r bo'ladi, birovlarniki o'rta, birovlarniki past bo'ladi. Lekin Qur'on yodlagan sari insonning zihni ochilar ekan, kuchayar ekan. Men shunisiga ham amin bo'ldim. Zihn Qur'onni uchun yarmini yodlaganingizda zihningiz vabshi o'zgarganini sezasiz. Umuman boshqacha bo'lib ketganini sezishadi.
Ya'ni meni zehnim pas, meni xotiram yaxshi emas degan insonlar, Qur'on yodlolmayman degan insonlar, ya'ni Qur'on yodlashni boshlasalar, ularning zehnlari sekin-sekin kuchayib boshlaydi. To'g'rimi? To'g'ri. Avvalambor men qilolmayman, bu narsani eplolmayman deydigan narsa yo'q. Inson o'zi harakati bilan, o'zining irodasi bilan qila oladi hamma narsani. Alloh taolo Qur'oni Karimida buyuradiki, Qamar surasida Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ Qasam bo'lsin ki, Qur'on-i Karimni zikr uchun oson qildik. O'ylamaysizlarmi deb buyuradi. Bundan o'zimizga xulosa chiqarishimiz kerakki, Qur'on qiyin deb biz o'n narsani orqaga tashlashlik bo'lmaydi. Har narsani inson harakat qilsa, qiyin narsa ham oson bo'lib ketadi. Harakat qilsa, inshaalloh Alloh nasib qiladi. Siz shu Qur'on yodlash davomida har kuni 10 sahifadan, ya'ni 10 betdan yodlagansiz har kuni. Shunda sizda har kuni 10 sahifa yodlash uchun qancha vaqt sarflagansiz? Har xil bo'lib qolgan, orada bir o'tirib yotla olmaganman men hech. Bola yig'lab qolishi bor. Ozgina tanaffus qilib bolaga qarab olasiz yoki uyingiz ishini qilib olasiz. Yoki bo'lmasam dars onlayn bo'lgani uchun dars vaqti soatda kelib qoladi, unga kirasiz. Agar men turmasdan o'tirib nima qilganimda, menga 10 sahifaga 2 soat vaqt ketadi. 2 soatda yotlardim. 10 sahifani 2 soatda yotlardingiz. Inshaalloh. Siz tepada aytib o'tdingizki, men payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni tushimda ko'rganimdan keyin Qur'onni yodlashni boshladim va 2 oy mobaynida yodladim. Ya'ni payg'ambarimizni hammamiz bilamizki, tushda ko'rishlik bu musulmonlar uchun juda bir katta ne'mat bu dunyoda. Ya'ni shu darajaga siz qanday erishdingiz? Nima bilan? Ibodat bilanmi yoki duo bilanmi? Keyin tushingizda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qanaqa ko'rinishda ko'rdingiz? Nimalar dedi? Shu tushingizni ozgina tafsir qilib bersangiz. To'g'ri, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rish hammani orzusi bo'lsa, hamma ham albatta, har bir mu'minni. Men birinchi marta ko'rishim emas, ko'rganman. Lekin yuzlarini aniq ko'rish uchun insonni taqvosi judayam kuchli bo'lishi kerak. Men bir marta yuzlarini ko'rganman, esimda qolmagan, lekin men uni hozir ta'riflab berishim, qanday soqollari qop-qora bo'lganligini bilaman. Esimda qolgani shu. Lekin ularning yuzlarini ko'rganimda qandaydir qalb tush bo'lsa ham qalb rohatligi, qandaydir xursandlik, u yuzlardagi nurdan qalb sokin bo'lganligini sezganman. Bu oxirgi marta ko'rganimda u paytda men yuzlarini ko'rmaganman, gaplashganman. Har ko'p ko'rgan bo'lsam doim gaplashardim, yuzma yuz gaplashardim. Bu safar ovozlarini eshitdim. Uning uchun ham payg'ambarimizni ko'rishlik uchun ham taqvo kerak. Meni bilganim, ayol kishi uyida erini xizmatini qilib, itoatini qilib, chiroyli muomalada bo'lib xizmatini qilsa, bolalariga islom tarbiyasini berib, o'zi ham ibodatlarda bo'lsa, menimcha ayol kishining darajasi tezroq ko'tariladi.
taqvolli bo'lish uchun unda nima deydi? Imkoniyat ko'payadi, chunki ayol kishi ko'p ko'chaga chiqmaydi, harom narsaga ko'zi tushmaydi. Olimlar ham aytgan, ayol kishi uyda o'tirib ibodatini qilib, erini toatini qilsa, bolalarini tarbiyalasa, avliyo darajasiga yetishligi mumkin deb. Inshaalloh Alloh taolo taqvoyimizni bundan-da ziyoda qilsin. Allohga min shukr bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tushimda ko'rganligim men uchun unutilmas, eng xursand bo'lib faxr bilan aytadigan, o'ylaydigan narsalarim bor. Allohumma salli va sallim va barik ala nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Endi bizga endi mana shu bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarimizga bir Qur'oni Karimdan ozgina tilovat qilib bersangiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله تبارك الرحمن اللهم صل على محمد Shahnoz opa, sizga rahmat. Albatta, chiroyli suhbat qildik deb o'ylayman. Suhbatga rozi bo'lganligingiz uchun sizga rahmat. Albatta, bu videoni ko'rgan yurtdoshlarimiz va talabalar har birlarida qalblarida yana bir bor Allohning kalomiga, Qur'onni yodlashga bo'lgan mehrlari kuchayadi degan umiddamiz. Albatta, har bir mu'min musulmonga namoz o'qish farz bo'lgandan keyin, namoz o'qish farz bo'lgandan keyin bu namozga kerakli bo'lgan sura oyatlarni yodlashligi, sura oyatlarni yodlashligi unga farz bo'ladi. Ya'ni Fotiha surasi va Qur'onning 30-chi porasidan bo'lgan kichik suralarni, namozga yetarli suralarni yodlashlik ularga farz har bir mu'minga. Ya'ni bu suralarni yodlab va albatta Qur'onni to'liqligicha yodlash qiyin bo'lganligi uchun albatta Alloh taolo buning uchun oxiratda juda katta ajrlar va'da qilingan. Uni payg'ambarimiz hadislaridan bilib olsangizlar bo'ladi. Inshaalloh Qur'onni yodlashga harakat qilaylik, uni ko'proq eshitaylik, Qur'onga yaqin bo'laylik. Qur'on bizga berilgan juda katta bir ne'mat, payg'ambarimizni bizga qoldirgan bir vasiyatlari. Uni biz himoya qilib qalbimizga yaqin tutishimiz kerak. Hammalarga e'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.